Ham bo'ladimi sizni? Mayli. Mumkinmi? Ha, bemalol. Mana Chorsu bozori, xudo xohlasa tashkili. Baliqlar, til, qo'y tillarigacha ham bor. Mana shu mashhur xonimchi Farida opa ekan. Kazachka. Gel amca. Orada hanım. Es- Instagramlarni portlatadigan Faridaxon. Salom alaykum. Salom alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi. Yaxshimisiz? Bozorlar bo'lyaptimi? Qorim zo'r bo'lgan. Bo'ldi. Kel aka. Kilik qilib bersa bo'ladimi? Ha? Kilikka? Bo'ladi aka. Ha. Hisob bo'lganmi? Ha, ayolimga olib Hop, ketmoqchiman. 10 ta chiroyli hisob beraymi? Piyozga Ha. artib sandinglar. To'rtta solib bersangiz, 10 ta donami? to'rt dona. Kamu 4 ta. 6 ta qilib beraman. O'shanda bitta porsiya bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana 6 ta aka. Rahmat, rahmat. Ayolingizga rahmat deydi, kelinglar. Mana. Ya, men специально kelib turibman. Chiqamoy bo'lsa, men nima qilib Instagramda. Manimlar bor. Maniki 65 ming. Qanaqa puli boring? Mana.